Assalomu alaykum azizlar. Shifokor bo'lganim uchun nahorga ichilgan suvni organizmga foydali ta'siri haqida qisqacha ma'lumot beramiz. Birinchi, suv ovqat bo'lmagani uchun oshqozonda hech qanday shira ajralib chiqishiga ta'sir qilmaydi. Chunki ertalab och qoringa ichilgan suvni tarkibida oqsillar, uglevod, ya'ni xalqda shakarlar, yog'lar yoki boshqa dorivor moddalar bo'lmaydi. Ikkinchi, suv iste'mol qilganda oshqozonda anastomoz qon tomirlar, ya'ni xalq tilida qo'shimcha qon tomirlarini ishga tushiradi. Qo'shimcha qon tomirlar kengayishi hisobiga oshqozonda qon aylanish kuchayib, ovqatni hazm qilishi uchun oshqozon shirasi ko'proq ajralib chiqishiga tayyorlaydi. Bu ma'lumotlarni shifokorlar yaxshi biladi. Nahorga suv ichish yaxshiligi Akademik Karimov Sog'lom ovqatlanish salomatlik mezoni 2015-yilgi kitobda ham yozilgan. Uchinchi, suv oshqozon ichak tizimini qisqarib, ovqatni haydash qobiliyatini ishga tushirib, oshqozonni ovqat qabul qilishga tayyorlaydi. Demak, ertalab nahorga ichilgan suv faqat oshqozon hazm qilish tizimiga foydali ta'sir qiladi. Suv hech qanday dorivor modda hisoblanmagani uchun ichki a'zolarga, misol uchun yurakka, miyaga yoki boshqa joyga ta'sir qilmaydi. To'rtinchi, ba'zi adabiyotlarda oshqozonga tushgan suyuqlik 15-20 minutdan so'ng 12 barmoqlik ichakka o'tadi deyilgan. Shu ma'lumotlarga asoslanib, suv ham oshqozonda ma'lum muddat bo'ladi va so'ngra 12 barmoqli ichakka o'tadi. Ingichka ichakdan boshlab suv so'rilishni boshlaydi. Demak, suv chanqoqni qondirgani bilan ta'siri yarim soatlarda boshlanadi. Beshinchi, suvni ba'zi bir kasalliklarda ko'p miqdorda ichmagan yaxshi hisoblanadi. Misol uchun, yurak qon tomir kasalligida yoki nafas yo'li kasalliklarida. Nafas yo'li kasalligida oz-ozdan, ya'ni 2-3 qultumdan suv ichishning sababi har qanday yallig'langan joyda shish bo'ladi. Bu ma'lumot Vorobyova, Справочный практический врача, 1983-yil. Akademik Ubaydullayev, Nafas organlari kasalligi, 2004-yil kitobda yozilgan. Oltinchi, demak, nahorga ichilgan suv faqat oshqozon ichak tizimini ovqat qabul qilishga tayyorlab beradi. Fikr va mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldirsangiz xursand bo'lamiz.